Mani orqamdan qaytaradimi? Qayerga borsam boradimi? Nima yesam yeydi, qayerda nima kiysam kiyadi, qayerda uy olsam o'sha yerda uyni yaxshi ko'rishini bilib kelib birpas olib olishdi. Keldi Dilbar Usmon o'rtog'ing. To'xtanglar, agar sizlar kecha kechqurun yaqin do'stinglar bilan uy haqida, territoriya haqida gaplashyapsizlarda, u aytmayapti, qismulacha kelib Bir soatdan keyin nima bo'lishini Xudo biladimi, sen yo'qmi? olgan uyni borib Yo, olish mayli. kerak. Qo'shimcha скидка lar qildirib berganman. Qilib ber qo'shimcha скидка. Hisobdorimiz Nilufar Usmonova ham bugun hamshahar loyihasiga keldilar va oltinchi xonadonlarini xarid qildilar. Man oldimu quruq olish kerak emas-ku, yig'ila qolish kerak. Bo'lsa bo'lsa, hamshahar bo'lsa. Mani anaqam kichkina bo'lib qolmasin deb unikidan. Yo'q. Kvadrat metrimiz. Bugun uyli bo'ldik. Mana. Bugun ikkita mana qo'shni bo'ldik. Shu yerda ham, Tabriklaymiz. shu yerda ham mana yonimdan oldi. Bundan qutulib bo'lmaydi.